Assalomu alaykum hammaga. Bugun Urganch dehqon bozoridagi arzon оптом kiyim kechaklarni narxlari bilan tanishib o'tamiz. Shu kiyim kechaklarni narxnoma bilan tanishtirib o'tsangiz. Mana futbolkalar necha so'mdan? Futbolkalar xb 25 dan bo'ladi. 25 ming so'm. Yoqalilari, великан размер lari ham bor, 35 ming so'm. Bularni hamma размер idan bor, ha? Hamma размер i bor. Toza geldimi bular hammasi? Bu futbolkalaringizning hammasi standartdanmi? Xb bular 25. Bu osib qo'yganlaringizlarning. Qo'yganlarimiz birinchida yangi uzunlar 25, ikkinchida 50 ming so'm. Turk xb bular eng kam. Ha, turki bular. Maynilar 20 dan, keyingilari 25 dan ketadi. Bu yerda yana destilaringiz bor ekan. Destilaringiz necha so'mdan? Qizlarni ko'ylagi 25 ming so'mdan bundan. Bular 15 Bular ming 25, so'mdan 15. komplekt. Palasalar o'zi 15 ming, shortigi yo'q. O'zi bu kichkina размер. 5 yosh, 7 yosh, 8 yoshga ham bo'ladi. Buni har xil ranglari bor, to'g'rimi? Bor, 25 so'm. Assalomu alaykum. Bu osib qo'yganlar necha so'mdan bedaylar? 15 mingdan. Buni ustidagi komplektlar ham bormi? Komplekt qanday yo'q endi. Endi keladi. Beraymichi? 45 ular. Bu viloyatlar 45, narigilar 30 ming so'm, 30 ming so'm. Hangi ustib o'taman? Bo'ladigan uchinchidan yo'q. Ajoyib. Soh aka, bular necha so'mdan? 30 ming so'm. 30 ming so'm. Ajoyib narsa ekan. Kelib ko'raverasizlar. Xohlagan размер laringizda, xohlagan цвет laringizdan inshaalloh topib beradi. Yana pastga hali ko'p kelsangizlar ko'rib xohlaganlarni saylab olaverasizlar. Alashtirmayapsizlar. Savdo zali. Kelsangizlar o'zlaringiz bemalol ko'raverasizlar. Shoh aka, endi оптом kelib savdolashib ketsalar ham foydalanish uchun ham kelib. Bemalol kelishib berasiz. Bu yoqda оптом ga. Bu yoqda nasiyangiz bor ekan, siznikimi bu? Ustonasi 10 ming so'm. U ham kelishib beriladi. Ustanasi 10 ming so'm. Bular ham оптом indagi, to'g'rimi? Esa bu yerdan ham kelib olaverasizlar. Bu yerdan ham оптом ini foydalanish uchun bemalol olaverasizlar. Pastda xohlasangizlar nomerlarini qoldirib o'taman. Mana мужской ish kiyimlar ham bor. Pastda nomerlarini qoldirib o'taman. Esim tushuntirib o'tib bo'lsam, bu yoqda закрытый проходная o'tish, bu yoqda 5 blokka o'tasiz. Onda toza tunnel. Shuni o'tsangizlar, shu yerdagina оптом kiyim kechaklar.